Senga mo'jiza ko'rsataymi? Mayli. Unda quloq sol. Yer Parvardigorning ne'mati. Mo'jiza shuki, u bizdek gunohkorlarni ham ko'tarib turibdi. Bilasizmi, birovlarning gapini o'g'irlash yaxshi emas. Sen meni o'g'irga chiqaryapsanmi? Sizni o'g'irga chiqarishim maslida shart emas, chunki buni butun O'zbekiston biladi. Men sizni o'g'irga chiqarib masa qilmayman, ishonavering. Hozir qo'yib beraman, o'sha epizodni hammamiz ko'ramiz. Senga mo'jiza ko'rsatayapman. Yer Parvardigorning ne'mati. Mo'jiza shuki, u bizdek gunohkor bandalarni ko'tarib turibdi. Ko'rin turibdi, siz olmagansiz. To'g'rimi, olmaganman? Kim olgan unda? Men qayoqdan bilaman kim olgan? Mazgingni qoqmagin. Undan ko'ra ketdik, yonakari kech qolamiz. Chumarim kim uylanmoqda? Kapitan Amerika uylanmoqda to'lqin akar qiziga.